qarz baragani uchradimi? Sababi bir insondan men qarz oldim-da. Endi o'ylayapman, shu tufayli qarz olganim tufayli ishimda baraka bo'lmayaptimi debdi. Shunga qanaqa fikr bildirasiz? Endi o'zimda islomda qarasak, islom misol uchun odamlarni iloji boricha qarz olmaslikka chorlaydi. Lekin imkoniyati bor odamlarni qarz berishga chorlaydi. Lekin umuman qarz olish mumkin emas degan narsa yo'q. Biz bilamizki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham qarz olgan paytlari bo'lgan. Lekin qarz olib o'shaning uchun barakam yo'qmi degan xulosa menimcha to'g'ri bo'lmaydi. Lekin shartlariga qarashimiz kerak. Ya'ni siz qarz oldingiz, qarzni qaytarish imkoniyatingiz bor, lekin siz qaytarmayapsiz. Ana bu sizni ishingizni barakasini uchishiga bir sabab bo'lib qolishi mumkin. Chunki qarz bergan odamga nisbatan siz zulm qilayotgan bo'lasiz, chunki qarzini vaqtida bermayapsiz. Yana bir masala qarzni olayotgandagi niyat. Qarz olayotganda agar yaxshi niyat qilib olinsa, xudo xolasa men iloji boricha tezda imkonim bo'lishi bilan shu qarzni go'zal qilib qaytarib beraman deyilsa, u narsa misol uchun sizni niyatingiz to'g'riligi uchun ham xudo xolasa sizni misol uchun barakangiz uchishiga bir sabab bo'lmaydi, chunki sizni niyatingiz yaxshi. İslomda misol uchun qarz olishga ruxsat berilgan. Shuning uchun siz u misol uchun imkoniyatdan foydalanmaysiz, to'g'ri niyatda. Shuning uchun xulosa qilib aytadigan bo'lsak, qarz barakani uchradimi? Men qarz barakani uchradi deb bilmayman, lekin uni shartlariga e'tibor berish kerak deganimda, ya'ni niyat imkoni bo'lganda qaytarib berish va qaytarganda ham go'zal qilib qaytarishni biz ya'ni hayotimizda tatbiq qilishimiz kerak.